Gvija desa ko'pchilik bel gvijalarini hamma tushunadi. Ko'pchilik faqat gvijalar belda deb kuzatiladi deb o'ylaydi. Yo'q, belda emas. Gvijalar qorin oldi devorida va hattoki qorin bo'shlig'ida ham kuzatilishi mumkin. Bugun biz sizlar bilan qorin oldi devori gvijalar va qorin bo'shlig'i gvijalari haqida qisqacha suhbatlashamiz. Gvija bu shunaqa narsaki, qorin oldi devorini tabiiy teshiklar bo'ladi. Shu tabiiy teshiklarni zaiflashishi natijasida qorin bo'shlig'i organlarini terini ostiga chiqib kelishini bu gvija deb ataladi. Misol qilib oladigan bo'lsak, masalan, chov chuvalari ham xuddi shunga o'xshagan bo'ladi. Bundan tashqari kindik chuvalari bo'ladi. Bundan tashqari qorin oldi devorini, ya'ni zaiflashish natijasida ham gvijalar kelib chiqadi. Insonlarda oldin o'tkazilgan amaliyotlar bo'lsa, qorin bo'shlig'ida, shu qorin bo'shlig'ida o'tkazilgan amaliyotlardan keyin ham kuzatiladigan gvijalar bor. Bularda amaliyotlardan keyingi kuzatiladigan gvijalar deb ataladi. Xo'p, bu gvijalarga nima sabab bo'lishi mumkin? Kelib chiqishiga, ya'ni jismoniy ko'p zo'riqish natijasida kelib chiqishi mumkin. Ya'ni qorin bo'shlig'ida ko'p bosim bo'lishi mumkin. Bu bosimga nima sabab bo'lishi mumkin? Bemor shamollaydi, yo'taladi. Yo'talganda ham shu qorin oldi devorida gvijalar paydo bo'lish ehtimoli bor. Bundan tashqari og'ir yuklarni ko'p ko'tarib, jismoniy ishlar bilan shug'ullanadigan insonlarda ham bunaqa gvijalar ko'p kuzatiladi. Xo'p, gvijalarni davolash usullari. Gvijalarni davolash usullari faqat operatsiya yo'li bilan davolanadi. Sababi shu tabiiy teshiklarni yoki zaiflashgan qorin oldi devorida hosil bo'lgan teshiklarni faqat xirurgik yo'l bilan uni tikib, uni mustahkamlash kerak. Shundagina gvijadan to'liq butkul qutuladi. Davolash usullariga hozirgi kunda tibbiyotimiz rivojlangan singari shu qorin gvijalarini yoki qorin bo'shlig'i gvijalarini laparoskopik usulda ham amaliyotlar bajarilyapti. Bu qanday bajariladi? Ya'ni bu ochiq usulga nisbatan qanaqa yutuqlari bor? Laparoskopik gvijalarni bartaraf qilishda yutuqlari shunaqa juda ham katta ko'pki, ya'ni qaytalanish, ya'ni retsidiv deydi, qaytalanish xavfi deyarli 0,1% ga to'g'ri keladi. Ya'ni qorin bo'shlig'ini ichkari tomonidan qilish mumkin bu amaliyotlarni. Ya'ni qorin bo'shlig'idan o'sha gvijani teshigini topib, o'sha joylarni ajratib, qorin bo'shlig'idan setka qo'yiladi. Shuni natijasida, ya'ni mustahkamligi juda ham yaxshi bo'ladi. Dashi qaytalangan, retsidiv kuzatilgan gvijalarda ham shu usullarda qilinsa maqsadga muvofiq hisoblanadi. Endi ochiq usullar bu eski usul hisoblanadi, ya'ni terini butunligi albatta buziladi. Teri butunligi buzilib, o'sha gvijani qopchasi ajratiladi, o'sha teshigi topib, o'sha joy tikib, mustahkamlanib chiqiladi. Bu endi eski usul hisoblanadi, lekin bu laparoskopik usuldan bu usulda farqi shunaqaki, ya'ni terini butunligi buziladi, deyarli 5, 7 yoki 10 santimetrgacha shu joylarda nima shu terini kesib, shu terini butunligi buzilishi mumkin. Gvijalarni qanday oldini olish mumkin? Ya'ni qorin oldi devori gvijalarini oldini olish uchun jismoniy zo'riqishlardan inson o'zini chegaralash kerak, ya'ni og'ir ishlar bilan uzoq vaqt shug'ullanmaslik kerak, qorin nafas yo'llarini shamollashlarini oldini olish kerak. Sababi shamollash natijasida bemor yo'taladi, yo'talganda ham gvijalar kuzatilishi mumkin. Agar sizda yoki yaqinlaringizda qorin oldi devori yoki qorin bo'shlig'i gvijalari kuzatilayotgan bo'lsa yoki shu gvijalardan aziyat chekib kelayotgan bo'lsalaringiz, bemalol bizni Komps xususiy klinikamizga kelib murojaat qilishingiz mumkin. Sog'lig'ingizga hech qachon e'tiborsiz qolmang. Biz doim xizmatdamiz.